Do'stlar, eshik derazalar оптом joyga kelganmiz. Standart derazalar 480 ming so'mdan ekan. Tagi uch ko'zliklari. Oynalari ikki qavat bo'ladi. Ha, germetikalari solingan bo'ladi. Ha, bu yoqda ikki ko'zliklari 450 ming so'mdan ekan. Bu yoqda коричневый eshik derazalar 750 ming so'mdan ekan. Oynalar йодовый bo'ladi, ikki qavat bo'ladi. Ikki ko'zliklari 700 ming so'mdan ekan. Bu yoqda коричневый romlar размер i nechi bo'ladi buni? 2 metrga 1,5, 1,60, 1,70, 1,80. 2 metrga 1,60, 1,5, 1,70, 1,80 hamma размер lardan bor ekan. 1 million 400 ming so'mdan ekan. Bu yoqda мокрый derazalar 780 ming so'mdan ekan. Hozirgi trenddagi rang. Bu yoqda hammom eshiklar balandligi 2 metr bo'ladi. 70 dan bu yoqda eni 90 gacha 580 ming so'mdan ekan. Har xil размер lari bor bu yoqda. Bu yoqda oq eshiklar tepasida ko'zi borlari 210, 220 bo'ladi balandligi, 80, 90. 2,40 gacha bor. 240 gacha. Narxini qancha dedik? 750. 750 ming so'mdan. Har xil eshiklar bor bu yoqda. Ko'rib turganlardek assortiment yetarli darajada. Ikki qanotli eshiklar Undan boshqa. 210 dan 240 gacha 1 million 150. 150 ming so'mdan ikki qanotli eshiklar. 210 dan balandligi 240 gacha. Har xil размер i bor buni ham. 900 ming ham bering uni. Коричневый eshiklar balandligi 230, 240 gacha 900 ming so'm dedingiz a? 900 ming so'm. Bu yoqda ikki qanotlilari 1 million 350 ming so'm ekan. Har xil размер lari bor. Oynalari йодовый bo'ladi. Pastlari alkafon ha buni. Pastlari alkafon bo'ladi. Коричневый hammom eshiklar 2 metrdan pasti 800 ming so'm ha. Aha. Bu yoqda har xil размер dagilari bor. Kelib bemalol olib ketsanglar bo'laveradi. Ha, bu yoqda yog'och eshiklar ham bor, ha. Uni ham hozir tashqarida ko'rsatamiz. MDF eshiklar ham bor. Bu yoqda hammom eshikda мокрый цвет dagisi 800 ming so'mdan ekan bu ham. Endi 2 Ha. metrdan tepasi bor. 2 metrdan tepasi, tepasida ko'zi bor. Bular qancha? 950 ming. 950 ming so'm, 80, 90 bo'ladi eniga. Endi ikki qanotlilari bor. Ikki qanotlilari qancha? 1 million 450 ming qilib beriladi. Bular. Ha, 1 million 450 ming so'mdan мокрый. 220, 230, 240 bor. Ha, har xil размер dagilari bor. Biri 10, biri 20 eniga. 110, 120 balandligi shu 210, 240 gacha. Har xil размер dagilari bor. Ha, endi tashqarida MDF eshik, derazalar ham bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Ha, bu yoqda MDF derazalar ham bor. 550 ming so'm dedingiz, a? 550 ming so'mdan standart размер dagi. Bu yoqda серый, bu yoqda oppog'i. Bu yoqda ikki qanotli eshiklari ham bor ekan. Do'stlar, bu yoqda MDF eshiklar har xil размер i bor. Mana 290 ga 230, 700 ming so'mdan 900 ming so'mgacha, 90 ga 220 har xillari bor. 90 ga 240, 90 ga 220 har xil размер dagi, har xil цвет dagilari bor. Ha, bu yerga kelib o'zinglar tanlab bemalol olib ketaverasizlar. Bu yoqda форточка lar ham bor. Oqi ham bor, коричневый si ham bor, ha? Bor. Har xil размер dagi форточка lar ham bor. O'zinglar kelib tanlab bemalol olib ketaverasizlar, do'stlar. Do'stlar, manzilni ham eslatib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyat, Uchqo'rg'on tuman. Ha, Uchqo'rg'ondan kelishda Qayiq qishlog'ida, Qayiq kallajdan o'tganda поворот ga ketishdi. Mana yo'lni bo'yida оптом eshik, deraza, romlar. Telefon nomerlarini ko'rib qo'yasizlar: 96 96 09 64 aloqaga chiqaverasizlar.